qishlar kelsa qanday kiyim olib beray? Ona, ayting. Bahor kelsa qayerlarga olib boray? Qizim deysiz. O'g'lim deysiz. Bitta yangi ko'ylak olmay. İşlerim sal orqa ketsa, siqilasiz uxlay olmay. Ota. Ayting. Qayeringiz? Qayeringiz og'riyapti, quloq solay. Ona, ne g'ash ichingizda? Dardingizni o'zim olay. Ota qarang. Egningizda kostyumingiz eskiribdi. Ona qarang. Sochlaringiz oqaribdi, to'kilibdi. Kasal bo'lib yotib qolib, kel derdingiz bora olmadim. Siz ishongan farzand bo'lib dori olib bera olmadim. Ona ayting, onalikni yarim baxtu yarim jabran. Ota, ayting, otalikni tog'lardan ham og'ir dard.